Assalomu alaykum, futbol xulosmantari e'tiboringiz markazida futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. PSG hali Benfica bilan kelishuvga erishgani yo'q. Benfica yarim himoyasi Joao Nevisning PSG'ga o'tishi borasidagi yangilangan ma'lumotlar paydo bo'ldi. Oldinroq fransuz Grant 19 yoshli yarim himoyachining transferini tez orada e'lon qilish haqida xabar berilgandi. Jurnalist Ben Jacobsning so'zlariga ko'ra, PSG va Benfica o'rtasida hozircha kelishuv yo'q. Biroq parijliklar vaziyatga optimistik qarashadi. Manbaga ko'ra, PSG'ning taklifi 100 million evrodan ancha uzoq. Gundoganga bir qator manfaatli takliflar bo'lishi mumkin. Barcelona yarim himoyachi Ilkay Gundogan bo'yicha bir qancha takliflar oldi. 33 yoshli futbolchiga Saudiya Arabistoni va Qatar chempionatlari vakillari da'vogarlik qilmoqdalar. Ular allaqachon ko'k amarliklar bilan bog'lanib, ehtimoliy transferni muhokama qilishgan deb xabar beradi Sport. Germaniyalik yarim himoyachining o'zi hamon hech qayerga ketish niyatida emas. U kataloniyaliklar tarkibida yana kamida bir mavsum o'ynamoqchi. Niko Uilyamis Barselonaga qachon javob berishi ma'lum bo'ldi. Barselona Ispaniya va Atletik Bilbao futbolchisi Niko Uilyamis bilan kelishuvga yaqin turibdi. Ishonchli xabarlarga ko'ra, kataloniyaliklar Wingerning agenti bilan kelishuvga erishgan. Bu futbolchining o'ziga bog'liq, u o'ylashga vaqt ajratdi. Lekin ijobiy javob berishga moyil deya xabar beradi jurnalist Matteo Moretto. Yakuniy qaror keyingi haftada qabul qilinishi kutilmoqda. Barcelona prezidenti Joan Laporta va sport direktori Deco Niko Uilyamisni loyihaning bir qismi bo'lishiga ishontirish uchun qo'llaridan kelganini qilishdi. Shuningdek, 22 yoshli Yevropa chempioni PSG va Angliya Premier Ligasi vakillari qiziqish bildirayotganiga qaramay, Ispaniyada qolishni afzal ko'rayotgani ma'lum. Ishonchli koeffitsentlar izlayapsizmi? Unda sizga kommentariyda yozilgan yangi omad silkasi yordam beradi. Silka orqali ro'yxatdan o'ting, Real Food promokodini yozib, turli bonuslarga ega bo'ling. Barcelona Rafinha uchun katta taklif oldi. Barcelona joriy transferlar oynasida winger Rafinha Diasni sotishi mumkin. 27 yoshli futbolchi sotuvga qo'yilgan nomzodlar ro'yxatida paydo bo'ldi. Kataloniya giganti moliyaviy ahvolini yaxshilash uchun u bilan xayrlashishga tayyor. Mundo Deportivo xabariga ko'ra, Saudiya Arabistonining nomi oshkor etilmagan klub Rafinhaga 65 million yevro taklif qilmoqchi. Blaugrana bu variantga qiziqish bildirmoqda. Shum Niko Uilyamis va Dani Olmo bilan shartnoma imzolash uchun sarflanadi. Rafinha Diasning Barcelona bilan shartnomasi 2027-yilgacha mo'ljallangan. Trent Realga o'tishiga ishora berdi. So'nggi paytlarda Liverpool himoyachisi Trent Alexander-Arnoldni Real bilan bog'lashmoqda. Mish-mishlarga ko'ra, Trent kelasi yil erkin agent sifatida Madridga o'tishi mumkin. Ayni paytda ijtimoiy tarmoqlarda Alexander-Arnold yosh muxlis uchun Real libosiga imzo chekkani aks etgan surat paydo bo'ldi. Bu harakat hech narsani anglatmasligi mumkin, ammo u allaqachon ingliz futbol muxlislari orasida muhokama mavzusiga aylangan. Surat bir nechta portallarda chop etilgan. Manchester United forvardi PSG'ga o'tishi mumkin. Manchester United hujumchisi Jadon Sancho PSG'ga o'tishi mumkin. Parijliklar agar Atletikdan Niko Uilyamis bilan shartnoma imzolay olishmagan taqdirda Sanchoni zaxira variant sifatida ko'rishmoqda. Eslatib o'tamiz, Jadon Sancho 2023-2024 mavsumga Manchester Unitedda tayyorgarlik ko'rmoqda. U o'tgan mavsumning ikkinchi qismini Dortmundning Borussiyasida o'tkazdi. Al-Ittihod Kevin De Bruyne'ga qancha oylik taklif qilgani ma'lum bo'ldi. Manchester City sardori Kevin De Bruyne'ga Al-Ittihoddan qanday taklif tushgani ma'lum. Saudiyaliklar belgiyalik yarim himoyachiga 2 yillik shartnoma taklif qilgan. Himoyachi bu vaqt orasida haftasiga 1 million funtdan oylik olishi mumkin edi. Biroq 33 yoshli futbolchi yozda jamoani o'zgartirmasligini ma'lum qilgan. Eslatib o'tamiz, Habek 2015-yildan buyon shaharliklar sharafini himoya qiladi. Joao Kanseluning keyingi manzili Saudiya Arabistoni bo'ladimi? Portugaliya termasi himoyachisi Osiyodan bir nechta jiddiy takliflar qabul qildi. Manchester City klubi himoyachisi Joao Kanseluga Saudiya Arabistonining bir nechta klublari qiziqish bildirmoqda.
Al-Ahli va Al-Ittifoq klublari Kanseloni o'z tarkibida ko'rmoqchi. Manchester City esa Joao Kanseloga taxminan 20-30 million yevro narx qo'ygan. Klub kim ko'proq pul to'lasa, himoyachini o'sha klubga sotish maqsadida. Bundan tashqari Barcelona klubi Kanseloni yana bir mavsum ijaraga olishni istayapti. Bu kabi yuqori talab davom etsa, City narxni oshirishi mumkin. Kanseloning o'zi Barcelonaga qaytishni istamoqda. Uning agenti Jorge Mendes masalaga tezroq yechim qidirmoqda. Barcelona esa eng ko'pi bilan million yevro to'lashi mumkin. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.